g'ibat qilgan ummat tavba qilmasa birinchi bo'lib do'zaxga kirardi-yu. G'ibat qilgan odamdan sassiq hid chiqqanligidan farishtalar qochardi-yu. Kibr qilmaydigan qani kibr qilmaydigan. Puli bor, pulim bor deb kibr qilyapti. Kuchi bor, kuchim bor deb kibr qilyapti. Potchasi kiyuv biror joyda ishlasa tamom. Birovni bir tinga olmaydilar o'zlaricha. Qur'on o'qiydigan Qur'onim bilan deb kibr qilyapti. Mulla mullasi bilan kibr qilyapti. Mana vayron bo'lishimiz mana shu bo'ladi bugun. Bugun siz bilan mani oramizni buzayotgan narsa shu qalbimizdagi rasvo shu kibr bo'ladi. Vaholanki bug'doyda urug'icha, kunjutda urug'icha qalbingda kibr bo'lsa, jannatga kirmaysan deb payg'ambarimiz aytib turibdilar.